sahovat ahillari insonlarga foydasi tegadigan, insonlarga manfaati tegadigan ko'p yaxshiliklarni qiladi va hayoti dunyodan o'tadi azizlar. Qancha-qancha sahovat ahillari dunyodan o'tmadi deysiz azizlar. O'zi qo'li bilan bir daraxtlarni ekadi. Haligi daraxtlar hozir ulkan-ulkan daraxtga aylangan. Haligi nihollar. Lekin o'sha nihol ekayotgan vaqtida hayoliga kelmagandiki, bir zamonlar nabira evaralar o'zlarini mashinalarini qo'yib salqinlanadi. Yoki bir qancha odamlar kelib o'sha joyda dam oladi. Yoki kimlardir o'sha joylarda salqin ichimliklar sotib odamlarga foydasi tegadi deb hayoliga keltirmagandir balki. Lekin nima bo'lsa ham mana shu qilgan xizmati tufayli qanchadan qancha insonlar bahramand bo'ladi. Bitta sahovatni bir odam qilyapti, foydasini minglagan insonlar ko'ryapti. Mana buni nomini sahovat deyiladi azizlar. Munabihot kitobimizda keladi. Xoslatani la shay'a afdalu minhuma. Ikkita xislat bor. Undan afzalroq biror narsa yo'q. Al imanu billahi Alloh taologa iymon keltirishlik va naf'u lil muslimin va musulmonlarga naf foyda berishlik deyiladi. Boshqa hadisda ahabbul ibadi ila Allohi ta'ala anfa'un nasi lin nasi. Insonlarni Alloh taologa ibodatlar eng mahbubi, eng yaxshisi odamlarga naf berishligidir. Manfaat beradigan ishlardir dedi. Qarang, insonlarga, atrofdagi odamlarga yaxshilik deyadigan, yaxshilik qoldiradigan odamlar naqadar baxtli insonlar hisoblanadi. Unvanul bayani val bustanul adhan kitobida keladi, bir she'r keladi. Iza habbat riyahuka faqtanimha. Fa inna li kulli khafiqatin sukun va la taghfal anil ihsani fiha. Fama tadri sukunu mata yakun. Agar dedi seni shamoling esib turgan bo'lsa, ya'ni insonlar bor, Alloh taolo unga juda bir go'zal imkoniyatlar beradi. O'zi hamma odamga bir imkon beradi Alloh taolo. Shu imkoniyatlaringni biz hali aytadik, tayida shamol esib turibdi. Shunaqa ishi besh bo'lib, shunaqa bir imkoniyatlar eshigi ochilib, juda bir sahovat qilishlik imkoniyati, sharoitlari bo'lib turgan bir vaqtda faqtanimha. Endi bu imkoniyatingni g'animat bilgan. Fa inna li kulli khafiqatin sukun, chunki sen bilmaysanki, ana shu esib turgan shamolni bir kun kelib to'xtashini bilmaysan. Qachon to'xtashini bilmaysan. Va la taghfal anil ihsan fiha. Ana shu sizda esib turgan shamollar qachon to'xtashini bilmaganingizdan keyin ana shu esib turgan shamollarda ihson qilishlikda g'aflatda qolmang. G'ofil bo'lib qolmang, balki ihson qilib qoling. Fama tadri sukun mata yakun. Chunki qachon mana shu imkoniyatlaringiz to'xtashini, sizdagi shu esib turgan shamollar qachon bir kun to'xtashini siz bilmaysiz deb aytiladi. Ahli ilmlardan birlari aytib beradi. Bir kuni deydi bir yoshgina yigit vafot etdi deydi. Janozasi minglagan insonlar janozasida ishtirok etdi deydi. Chunki o'sha kuni hayit namozi kuni edi. Hayitga juda ko'p qishloqlardan, mahallalardan odamlar xaloyiq to'planadi, bilasizlar. Juda ham ko'p jamoat yig'iladi. Va mana shu yigitga shuncha jamoat namoz o'qishlik, janozasida ishtirok etib, namoz o'qishlik vaqtiga xalig bola musharraf bo'lgan edi. Janozasi o'qilindi, endi dafn qilishlik uchun qabristonga olib bordik dedi. Lekin ne hodisaki, shunday bir jala yog'diki, haligi yomg'ir jalaga aylandiki, biron birimizda imkon bo'lmadi haligi bolani qabrga qo'ygani dedi. Juda ham qattiq yog'ardi. Hamma hayratda, o'sha tortilgan 100 metrdan ziyodaroq navesni tagida hammamiz to'planib turibmizki, jala qachon to'xtaydi-yu, ulkan yomg'ir to'xtaydi-ki, haligi bolani dafn qilib olsak, hamma shuni kutib turar edi. Lekin hech yomg'ir tinaman demasdi. Shunda ichimizdan bir odam, domla, nima deysiz? Mana shu navesni burchagida bir joy bor ekan, ozgina ko'langan ham ekan. Mana shu joyga shu bolani dafn qilsak, qabr ko'lar, nima deysiz? Bu gap hammaga yoqib tushdi.
ve derhal kuylandı ve derhal haligi bolanı dafın kıldık dedi. Dafın kılıp buldu ham toprağını tarttı ham yağmur toxtadı ve kuyoş çıka başladı dedi. Osmondan kuyoş görüne başladı. Acayip hadiseler. Şunda bir aksakal adam dörtten yıklardı. Sebebini sorasak, bir zamanlar mana şu joyda qorovul bo'lgan, aynı vaqtda keksalik yoshini surayotgan inson ekan. Aziz jamoat, bilasizlarmi deyapti hali yoqsoqol. Men mana shu joyda ishlab turgan vaqtimda mana shu siz bilan bizni jaladan to'sib turgan mana bu navesni, anjomlarni to'plab yig'ib olib keldik-ku, lekin shuni qurib beradigan odam topa olmay qoldik. Shunda bir bola mahallamizdan bir yoshligiga chiqib, men qurib beraman shuni. Bir son pulilerini olmasdan kurup veremem deyip bir ay bana şunu kurup vergen adam. Bugün bana şu bala vafat etti. Hazır defen kılıngan bala bana şu bala deyip dağıt deyip yıkılayıp. Haliki aksakalını hatırası ki zihni gekip kaldı bana şu bugün vakiyeli. Ana azizler. Allah Ta'ala'nın yolu da kılıngan hayri ihsan. Adamlarga menfaat veredigen işge. Özünü bütün küçünü kuvvetini seferber kılgan insanını Allah Ta'ala teşebbü koymaydı. Hatta u bolani ko'rmagan, eshitmagan, tanimagan odamlarning orqasida janozasiga hozir qilib qo'yishlikka Alloh qodir. Va o'zi mehnatini sarflab, yomg'irdan, seldan asrab turadigan odamlarga foydasi tegadigan o'z qo'li bilan qurgan navesini tagidan o'ziga joy hozirlab qo'yishlikka Alloh taolo qodir zot azizlar. Shuning uchun sahovatga, sadoqatga, insonlarga manfaat beradigan ishlarga doimo haris bo'lib yashaydi. Chunki payg'ambarimiz ihris ala ma yanfa'uka. Senga manfaat beradigan narsaga haris bo'lgan degan ekanlar.